Assalamu alaikum qarindoshlar. Bugun yana bir xo'sh xabarni aytadigan bo'ldim sizlarga. Butunlay xo'sh xabar bo'lmasmi? Bizning xalqimiz garchi vatanda yig'lab qiynalayotgan bo'lsa-mu, qarindoshlar, chet elda yillardan beri biz Uyg'ur davosida dunyoning kun tartibiga kirish to'g'riliq orzu qilib kelgan qarindoshlar. Mana biz bugun dunyoning kun tartibiga nurg'un badallar, nurg'un hayotliklarni yo'qotish orqali, nurg'un yig'izora ömrünün ötüşü çaşının akırışı bilen dünyanın kun tartibiga kirib kelyapmiz qarindoshlar. Bulup mu Amerikada qarindoshlar mana ati çarşamba günü bizning qonunni Aqsaroyga yollaydı, e'lon qildi. Bunun bilan birga yana qanday bir xo'sh xabar bor desanglar, bizning bir Uyg'urning bir farzandi Amerika Kongress, Amerika Davlat Majlisining ichiga o'rin oldi qarindoshlar. Buning uchun kim o'rin oldi? Uyg'urning bir farzandi o'rin oldi. O bozumu bizden siyasetimiz ve kanunshunos advokatimiz ve bir inqilobchimiz Nuri Turkel efendim Amerika Kongresining ichiga kirgizildi. Nancy Pelosi xonimning taklifi bilan ashuning ichidan o'rin oldi qarindoshlar. Biz bugun Nuri Turkel efendimni tabriklaymiz ve men sizlarni Uyg'ur xalqini tabriklayman qarindoshlar. Bu bizning bir farzandimiz, yaqinda Abdukim Iltabir inqilobdeshimizning farzandi Annigar Iltabir xonim Aqsaroydan o'rin elib bizga faxr akagan. Bugun bir Uyg'ur o'g'lani Amerika Kongresidan o'rin elib bizga yana bir yo'l ochildi qarindoshlar. Bu bizning Uyg'ur davosining dunyoning kun tartibida eng yuqori darajalik Amerikaning siyosatining ichidan o'rin olganligidan bizga signal berdi qarindoshlar. Bizga bu yaqinda ümitsizlanmaydigan cho'ng xo'sh xabarlar bor. Biz davamlıq tayyorlik qilib turaylik qarindoshlar. Men bugun hammanglarni tabriklayman. Hem Nuri Turkel efendimdek yana nurg'un yoshlarning yetishib chiqib, mushundaq hukumat tarkibidan o'rin elishini, mushundaq Amerikaning siyosatining ichida, Yevropaning siyosatining ichida bo'lishini umid qilaman. Shuning bilan birga yana bir narsani unutib qolmaylik qarindoshlar. Butun dunyoda mo'rimizga mo'risini tirab, kech-kunduz jafo tortib, vatanga kirib, xalqimizning og'izlarini dunyoga anglatgan barcha jurnalistlarga, bugungi bizning mush qadamimizning misha kirishimizga asos solgan dunyodagi jurnalistlarga cheksiz rahmat aytaman. Barliq kishilik huquq tashkilotlarga, Amnesty, Human Rights Watch, Freedom House'dagi kishilik huquq tashkilotlarga rahmat aytaman. Va shuning bilan birga Yevropa parlamenti, Yevropadagi har qitim birlashgan davlatlar tashkilotida biz uchun ovoz berayotgan davlatlarga, Turkiya hukumati va Turkiya xalqiga, Turkiyadagi mening xalqimga yordam qilayotganlarga rahmat aytaman. Amerika hukumati, Aqsaroy, Tashqi ishlar ministri Pompeo efendim biz uchun vaqirayotgan hamma siyosatchilar ve Nancy Pelosi xonimga oliy ehtirom bildiraman, cheksiz rahmat aytaman. Bulupmu mush 10 yil jarayonida, 15 yil jarayonida bir kun to'xtamay Uyg'ur davosini og'izda yotlab kelayotgan Christopher Smith, James McAvoy, Nancy Pelosi xonim, Marco Rubio ve Tom Lantos ailesiga chin ko'nglimdan bütün Uyg'ur xalqi nomidan rahmat aytaman. Yana bir qitim Nuri Turkel efendimni ve Uyg'ur xalqini, Uyg'ur tashkilotlarini jafo tortib kelgan tabriklayman. Rahmat sizlarga.